Oila bu jamiyatning asosiy negizi, uning mustahkamligi, tinch-totuvligi jamiyat taraqqiyotining muhim omillaridan. Shu boisdan ham bizga azaldan aziz qo'rg'on deb aytib kelinadigan oila daxlsizligi va uning a'zolariga g'amxo'rlik qilish ham farz, ham qarz aslida. Bugun jamiyatda urchigan ayrim illatlar bu muqaddas qo'rg'onning parokanda bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Natijada ayollar ersiz, farzandlar otasiz va onasiz ulg'aymoqdalar. Reyd vaqtining muxlislariga yaxshi tanishki, tadbirlarimiz davomida iste'molchilar huquqlari, jamoat tartib qoidalarini tushuntirish va atrof muhit ozodaligi bo'yicha tekshiruv monitoring ishlari olib boriladi. Bu safar esa O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi Yashnobod tumani bo'limi xodimlari hamkorligida reyd tadbiri o'tkazdik. Ko'rsatuvimiz boshida bejiz oila haqida so'z yuritmadik. Bugun o'zaro ajrimlar soni ortib ketgani bilan birga farzandining ta'minoti uchun to'lanadigan aliment pullarini da to'lamayotgan otalar ko'paygandek go'yo. Byuroning Yashnobod tumani bo'limiga kelganimizda aliment bilan bog'liq mojarolar ustidan chiqib qoldik. Oilasi bilan muzokara ko'p bo'lgan, oila xotini hozir yana telefon qotdi, bizga murojaat qotdi, to'lamayapti deb, o'zaro kelishib bo'lgan paytda yana kelib turib, yana ariza bilan vastanavit qotdi, hamma qarzdorlik undirishdi. Jami qarzdorlik hisoblanganda, o'zaro kelishib yurishgan, jami qarzdorlik hisoblanganda 115 ming tashkil qildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Yashnobod tuman sudiga chiqamiz dedi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 42-nchi moddasi yasa. Sizni sudga olib chiqishimiz kerak. Javobgarlik emas, sizni ko'rib chiqish uchun. Olib chiqamiz, sud jarayonida agar o'sha to'lamasangiz, imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, o'shani sudga tushuntirasiz, oilaviy sharoitingiz hammasini ko'rib chiqadi. Zamon yozib qo'ygan aliment qarzdorligini o'qib to'lamasangiz, olib chiqishimiz kerak sudga. Jami qarzdorligingiz 2 oydan oshgan, hozirda 115 ming tashkil qiladi. O'sha bo'yicha sudga chiqamiz. Sudga chiqqandan keyin sud qaror qabul qiladi, 15 kunga ma'muriy qamoq jazosi tayinlaydi, yoki muddat beradi sizga. Hozir yaxshi bo'ladi. Suddan so'raysizda chiqqanimizdan keyin. Bu 2013 yildan berilgan, keyin to'xtatilgan. To'xtatib qo'ygan. Keyin hozir mana 1 yildan beri alohida yashaymiz. Uy yana qo'zg'atgan. Aliment yana qo'zg'atdi. Shu 2013 yildan boshlab hozirgi kungacha shuncha pul yig'ildi. Nimaga to'lolmadingiz? Chunki men 2013 yildan beri berganini bu so'ramagan. So'ramay boshqani kelgan. Hozir uchib qolganimiz uchun bu tikiladi. To'lashingiz bormi? Imkoniyatim yo'q. O'zim ishsizman. Nogiron akam bor. Ularga qarab bosh qilib turaman. Siz ishsiz bo'lsangiz, u kishi nogiron bo'lsalar ta'minot qanday beradi? Endi ko'chada mayda-chuyda chichilar chiqib qolsa, qarashi, mashinani qurib yuribman. Bu yoqda endi to'lash kerak-ku, nima qilmoqchisiz? Shu ozgincha menga muddat. Sekin-sekin to'layman. Bu qarzdorlik yuzasidan qarzdor bir necha bor ogohlantirilgan. Qarz undiruvchini ham ogohlantirgan. Agarda birga oila bo'lib yashasangiz, keyin murojaat qilib ariza bilan yozib ketinglar etilgan. Unga qaramasdan undiruvchi bilan kecha ham suhbat o'tkazilgandi telefon orqali. Hozirda bog'lanish imkoni bo'lmadi. Telefonlar o'chib bo'lgani uchun ularni ham chaqirmoqchi edi o'zi sudga olib chiqish masalasi bo'yicha. Ayolni er-xotin olib chiqsa tushuntiradi vaziyat sudiga. Endi bizda jami qarzdorlik 2 oydan oshgandan keyin biz majburimizda ijro harakatlarni sudga oshirish kerak. Sud ishni ko'rib chiqqandan keyin unga o'zi baho beradi, biz emas. U oilaviy sharoitini, birga yashagan, yashamaganligini u ko'rib chiqadi. Ay o'sha paytda taraflarni chaqiramiz biz odatda sudga. Sababi nimaga? Bu oilaviy nizoda. O'tga borganda sudya bularga savol beradi. Xo'p, sen shuncha yil yashayapsan yoki sen shuncha yil kelisha olmayapsan ayoling bilan yoki ayoliga aytadi, sen kelisha olmayapsan. Xo'p, qanchadir muddat yashadingmi ering bilan dedi. Bu bizaga ariza bilan yozgandan keyin biz faqat arizasini o'rganib chiqib, qarzdorlik yuzasidan qarzdorga aytamiz, to'lash kerak yoki to'lash kerak emas deb ko'rsatdi. To'laydi. To'lasa qarzdorni bartaraf qilsa qildi. Agar qilmasa sudga olib chiqamiz. Agar sud unga nisbatan 15 sutka, 3 sutka, 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangandan so'ng ham turmush o'rtog'i bilan o'zaro kelisha olmasa, unga nisbatan 2 oydan so'ng sud qarori 15 sutkadan so'ng
unga nisbatan jinoyat kodeksining 122 moddasi birinchi qismiga ko'ra 3 yildan 5 yilgacha qamoq jazosi tayinlanadi. U qarzdorlikdan ozod bo'lmaydi. Qamalsa ham, mana 15 sutkaga qamalsa ham, hozirgi sud 15 sutkaga qamalsa ham, unga nisbatan qarzdorlik bartaraf qilmaydi. U aliment to'lamagani uchun jazo oladi. Hozir bu ikkinchi turmushingiz, hozir yashayotgan ayolingiz. Nechta nafar farzandingiz bor bu? Bitta yaqin. Bir nafar farzandingiz yaqin tug'ilgan. Aliment miqdorini kamaytirmoqchisiz. Sababi yetmayapti. Ikkinchi oilangizga. Ha, ishlayotgan joyingiz adashmasam, texnoparkda ishlaysiz. Oyligingiz 2.5 million. To'g'rimi? 2183 ming chiqadi. Aliment miqdorini kamaytirish uchun turmush o'rtog'ingiz hozir yashayotgan. Fuqarolik tartibida sudga murojaat qilindi. Sizga birinchi ayolingiz alimentga berganlik va ayolingiz ham alimentga berildi. Birinchi tartibini tushuntiraman. Alimentga berildi, alimentga bergandan keyin siz bizani oldingizga kelasiz. Bu birinchi ayolingizga sud qarorini beramiz va ikkinchi ayolingizga hozir yashayotgan ayolingizga sud qarorini beramiz. Siz aliment miqdorini kamaytirish yuzasidan fuqarolik ishlari bo'yicha tegishli bo'lgan tumanlararo sudga murojaat qilasiz. Keyin sud buyrug'i chiqaradi. Buyruq chiqargandan keyin ijro qilish uchun bizga yuborishadi. Bu miqdori 1/4 qism miqdorida hozir bu ayolingizga ham boyingizga ham 50% bo'lib qoladi. Ikkalasini sudga bersangiz, sud qaror chiqaradi, kamaytirib beradi. Kamaytirib bergandan keyin o'sha kamaygani bo'yicha ijro qilamiz. Shunda sizni hozirgi yashayotgan ayolingizga ham o'sha moliyaviy jihatdan ancha yordam bo'ladi, farzandingizga ham. Pasport ko'pi, zaksdan o'tganmisizlar bular bilan? Yo'q. Shariy nikohmi? Shariy nikoh. Pasportlarni olindi, metrkani olindi. Sudga bor murojaat qilinadi. Sud qarori chiqqandan so'ng siz murojaat qilish kerak. Ungacha murojaat qila olmaysiz. Sababi sud qarori bo'lmaydi. Oila parokanda bo'lgan, ular birinchi oilasi bo'lmagan, juda ham ko'p kelishmovchilik yuzaga kelgan. Bularning sud qarori 2019-yil 20-noyabrda kelib chiqqan. Kattaqo'rg'onda Samarqandda bo'lib o'tgan sud qarori. Taraflar o'zaro kelisha olmagan, nizoga duch kelgan. Kattalar arasida mahallalik imom xatibligi yo'naltirilgan bo'lsa, o'tdi ham kelishmovchilik bartaraf bo'lmadi, yanada kattalashib ketdi. Shundan so'ng qarzdor yana oila qurishligini tushunib yetdi, o'zi oilani tiklash imkoni bo'lmadi, lekin farzandini ta'minlab turadi har oy o'z vaqtida. U qarzdorlarimiz bo'yi ishlaydigan qarzdorlarimizdan ro'yxatiga kiradi. Har oy muntazam ravishda alimentlarni to'laydi. Hozirda ular keldilar. Mani yana bir ayol uylandim, o'sha ayolga boshqa ayolga uylandim. Hozir bir farzandim bor ularga nisbatan. O'sha aliment miqdorini kamaytirish yuzasidan tushuntirish so'rab bizga murojaat qildilar. Ayollar bilan hozirgi yashayotgan yaqinda tug'ilibdi farzandligi. U bo'yicha ular sudga murojaat qilishligi tushuntirildi. Sud ish ko'rib chiqqandan keyin kamaytirish lozim yoki kamaytirmasligini sud muhokama qiladi, sud bizga qaror chiqarib beradi. Ijro varaqi kamaytirish yuzasidan. Agar kamaytirsa, kamaytirilgan miqdordagi ijro varaqani biz qarzdor ish joyiga yuborib qo'yamiz. Ikkita ayoliga o'shandan ushlab qolinadi qarzdorlik aliment pullarini har oyda to'lovchi. Shu bo'yicha ularga nisbatan, ikkiroligiga nisbatan aloqa bank plastik karta ochiladi. Ikkiroligiga nisbatan har oyda tegishli tartibda aliment pullarini ushlab qolib undiriladi. Shundan so'ng majburiy ijro byurosi xodimlari bilan Yashnobod tumanidagi ko'p qavatli uylarning birinchi qavatida ancha yillardan beri faoliyat yuritmayotgan ishlab chiqarish korxonasi tomon yo'lga tushdik. Aytilishicha tadbirkorning soliq to'lovlari haddan ortiq to'planib qolgan. Agrotek degan mas'uliyat cheklangan jamiyat korxona hududida turibmiz. Bu korxonani 721 millionga yaqin soliqdan davlat byudjetidan qarzi bor. Ular vaqtiga to'lanmay kelyapti. 6 oydan muddatdan buyon hech qanaqa harakat qilinmagan, pul to'lanmagan va shu bo'sh turgan yerdan foydalanilmay kelyapti. Ishchi guruhni ham tashkil qilmagan, ishchi ham ishchi xodimlarni ham tashkil qilmagan. Agar hozirda shu joyni ishlatib turganda necha kishi ish bilan o'zi band bo'lardi. Shu soliq qazilish ruxsati ijro hujjati bo'yicha hozirgi kunda mana qazo korxona yuridik vazirligi keldi. Yuridik vazirlik ko'rinib turibdi, qazo tegishli bino joylashgan. Shu binoni hozirgi kunda holatini ko'zdan kechirib turib, qazo tomonidan ijro hujjati talab bajarilmagani sababli musodara qilishga xatlanadi. Kelgusida shu xatlangan mulk sotilgan tushgan pullar hisobidan soliq qarzlari undiriladi. 2021 yil sentyabr oyidan buyon soliq qarzlari to'lanmay kelinmoqda. Shu sababli qarzdorlarga bir necha bor ogohlantirish ham berganmiz. Ijro hujjati qarorlarini olgan bo'lishiga qaramasdan ijro hujjati talabini bajarmagan.
endilikda majburiy ijro harakatlariga kirishilib, ushbu binoni xatlab musodara qilish choralarini ko'ramiz. Bu haqda aniqroq ma'lumotlar olish uchun shu yerda yashovchi aholiga ham yuzlandik. Bu magazin bo'lgan, aroq sotiladigan, bu ham yopilgan. Bir ochdi, ana tishqovli degan cho'klar bor. O'shanaqa ochdi, 1-2 oy, 1-2 oy ishladi, keyin yana nimagadir to'xtatib qo'yishdi-da. Keyin anaqa poliklinika ochiladi deyishdi, u ham keyin to'xtatilib qoldi. Nimadir boshlaydi deydi, kutib turamiz. Shuncha xalq haqiqatan mana bular ham yashaydi shu atrofda. Bu narsa ochilar ekan, voy zo'r bo'ldi endi, hamma yoq chiroyli bo'ladi endi, xudo xolasa deb kutib turamiz. U bilan yana shu bilan to'xtab qoladi-da. 10 yillardan ortiq bo'sh turibdi. Tashlandi holda, ahvoli bir ahvol. Bu xat bilan ham chiqqanmiz. Ko'pincha mana bu tozaligi bo'yicha shikoyatlar tushadi fuqarolardan. Bizlar mana shu joy iloji bo'lsa, qanaqadir odamlarimizga, xalqimizga, aholimizga foydasi tegadigan biron narsa ochishsami, magazinmi, bilmadim endi qanaqadir ishlab chiqarish sex korxona bo'sh turibdi. Lekin mana bu atrofiga qanaqadir o'yingohlar qurib berishsa bolalarimizga yaxshi bo'lardi. Hozirgi tashkilot Agrotex MTZ tashkiloti rahbariga yuqori bog'lanmoqchimiz. Kere bahtaraf konuşuyoruz sen, karz zorlu gibi. İkisi kaldı, tekişe tartıştı, bina satı gibi koyuladı. Da. Reis Hüseyin. Reis Hüseyin. Ete Babayev, Pinhas, da? Da. Ete Murat, İspanyolcu, iz prokuratura. Da. У вас долг был, знаете, да? Вы агротех директор, да? Да. Оплатили сумму, которую налогу? Нет. А когда будете оплачивать? Хорошо, и вы в суд подавали? Ну, я не в суд подал, я писал хакиму города письмо. Когда? Меня в курс дела не поставили, меня не вызвали, взяли и акт составили. Акиджон, хорошо. Вам... Я хаким, я тебе тоже это говорил, я с Абарсом, что такое? Хозырды, будто маслиган, это вот туда, бандеров, были Тошкин, Шахар, Давлет, Солод. Boshqarmasining qaroridan norozi bo'lgan ekanlar. U bo'yicha bular Toshkent shahar hokimiga ariza bilan murojaat qilganlar. Ushbu murojaatni hozir biz arizasini ko'rib o'rganib chiqamiz. Nima sababdan yozilgan va qaysi holatlarda qonunda belgilangan tartibda agarda murojaat ko'rib chiqilib, Toshkent shahar hokimiyati tomonidan ushbu murojaat yuzasidan vaqtincha to'xtatish bo'lsa qaror qabul qilinsa, hokim nomidan qaror qabul qilinib, vaqtincha to'xtatilsa, to'xtatiladi, ijro harakatlari amalga oshirilmaydi vaqtincha. Qanday holatlarda to'xtatiladi o'sha? Sudga berilganda, da'vo ariza bilan chiqilganda va o'sha agar sudga berilgan bo'lsa, sud tomonidan to'xtatilsin, ajrim chiqarib berishadi. Ya'niki, o'sha murojaatni o'rganib chiqish jarayonida to'xtatiladi ijro harakatlari vaqtincha. Bu yurgani bu binoni sotuvga qo'ya olmaydi. Agar to'xtatish bo'lsagina ajrim sud tomonidan. Hozirda bu hokimiyat tomonidan o'rganib chiqilsin. Shu bilan birga yana bir korxonaga tegishli avtomobilning jarima maydonchasiga joylashtirilgani haqida xabar yetib keldi va yo'limizni o'sha tomonga burdik. Majburiy ijro byurosi Yashnobod tuman bo'lim ish yurituviga Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasining qaroriga asosan Anilement Business maslahat cheklangan jamiyatining davlat foydasiga 309 million so'm soliq qarzdorligi undirish bilan bog'liq ijro hujjati kelib tushgan. Ijro harakatlari davomida Anilement Business maslahat cheklangan jamiyatga tegishli bo'lgan avtotransport vositasi xatlanib, xolislar ishtirokida tegishli tartibda dalolatnoma tuzilib, bank solingan. Hozirgi kunda qarzdorga tegishli bo'lgan avtotransport vositasini realizatsiya qilish choralari ko'rilmoqda. Bundan tashqari, Anilement Business maslahat cheklangan jamiyatga tegishli bo'lgan qolgan avtotransport vositalari hozirgi kunda qidiruv e'lon qilinib, ushlash choralari ko'rilmoqda. Shundan so'ng reyd tadbirimizni yo'l patrul xizmati xodimlari hamda majburiy ijro byurosi Yashnobod tumani bo'limi bilan hamkorlikda davom ettirdik. Bunda asosiy qatnov yo'llarida jarima to'lovlari muddati o'tib ketgan haydovchilarni to'xtatib, jarima pullarini shu vaqtning o'zida undirishdan va tegishli tartibda qonun qoidalarini tushuntirish, tavsiyalar berish ko'zda tutildi. Nima gap? Yo'q, tilim. Asalning
avtomobilda qarzdorligi bor ekan. Mendami? Ha, bor. Yaqinda qolgan to'lovda masalan. Yo'l 1068. To'lab qo'yma endi. Matiz boradi, oq matiz sotadasiz. Qarzdorligi mashina nega siz? Sizni qaysi programmadan ko'rasiz? Mipus. Mipus portal. Çıkmayan, lekin yakında MİP'ke tolap geldi, ben iki tane yakında düştüm değil mi? MİP'ke ne tolapsız, doğru mu? Biledim ha. Kaysa tren tolamadı zahırınız. MİP'ke de hamasını tolayıyor mu eskilerin? Ha, rakam bu işi tolap attılar ha bu işi. Ambiyan mı? Planşettin, geliyorum ya. Ambiyan. Yakın tolayan ismi mi? Hamas şüttüydü, bir iş geldi, hamas şüttüydü. Yol bir F, 370 RF. Ah, kobra tutadı dersin. Bunlar da anca karzdolligi var ekan. Da, anca şunda, üçte, to'rtta, beshte, aprelda to'lamagan ekan. Yettita, sakkizta karzdolligi var. Bo'ldi, bo'ldi, hozir pasportni bo'yicha ko'ramiz, yuring. Sakkizta karzdolligi. Kelin, kelin. Oke, majburiy ijro byurosidan deb. Pasport bormi, oke? Bor. Kim? Divanxona kim? Ayol. Davingiz bor? Bor, bor. Pasport to'lov. 140 000, 135 000, 1 350 000 muddatini ko'ringlar, muddatlar o'tgan mana. Shularmi? To'g'ri. 60 kundan o'tgan, ikkita bo'ladi. Ikkita shuni ko'rish kerak. Ikkita 1 350 000 qarzdorligi bor ekan. Hozir 16-chi fevral günü bo'lgan, 21-chi aprel günü bo'lgan. 100% bor. Pasport bo'yicha hozir ko'ramiz, chiqish kerak. Qarzdorlik ko'pagan, mashinangiz bor. Mana oke, 135 000, 1 350 000, 1 270 000. Oke, muddati ancha o'tgan qarzdorlik. 1 350 000 o'tib qoldi. Yo, nega mana 135 000 dan o'tgan, kichkina summalar. Mana ikkita 1 350 000 bo'lgan. Ikkita 135 000, bitta 170 000 ikkita mana. Oke, hozir bizni qo'shma tadbirlar. Hozir mana kassa to'lasangiz yo'lingiz davom etaveradi. Agar to'lamasangiz mashinangiz jarima maydoniga qo'yishingiz kerak. Bir mashinani o'chirib qo'ying. Qog'ozni yozib bergan raqamlarni avvalgi to'lab chiqib qo'ying. A025KA avtomobilni to'xtating. 540 ming qarzdorligi bor. Oq Spark, Oq Spark. Hujjatlaringiz taqdim etib yuborasiz. Muddat o'tganligi sababli to'xtatdim. Yo'q, hali muddat o'tmagan. Yo'q, bo'ldi, bemalol. Bir oy bo'lganda, lekin. Bir oy bo'lsa muddat bor ekan. Qancha muddatda to'lash kerak o'zi? 60 kun muddatda to'lash kerak. 60 kundan o'tganligi, ha, keyin qarzdorligi bo'yicha chora ko'riladi. Hozir demak to'lamasa bo'ladi, ya'ni 60 kun ham to'lgan. Bor, ha. 30 kun ichida to'lab qo'ying. 30 kun 128 kun muddatsiz qoldi. Salomat bo'ling, yaxshi to'g'ri. Muddat o'tib ketgan qarzdorligingiz bor ekan. Yaqinda to'ladim. Qancha qarzdorlik bor ekan? Qancha o'tib ketgan? O'tgan yilgi qarzdorliklar sizdan bor ekan. Nisbatan 145 000, 122 000, 500 so'm, 122 000, 500 so'm, 270 000 so'm. Mana oxirgisini hali muddati bor. 8-avgust kuni tugaydi. 4-ta muddat o'tib ketishi kanalim. Aprelda o'tgan. Muddatini qarang, bo'ldi. Aprelda mana mana. Yo'q, yo'q, to'xtang. Miftdan qolmas keldi. MİF'ke to'ladik-ku. Qachon? Yaqinda to'ladik. Aniqlik kiritamiz birdaniga shu. Qaysi baza ishni o'tishdi? Iloji bo'lsa pasportingizni aniq qiling. Telefonda ham yo'qmi pasportingiz? Anaqami? Ha, tashlasin. 145 ming bitta. Kirasiz, kassa sizga bitta pul beradi. 122 500. Bitta 270 ming. 2-da 100 22 500. 2-da 270 000. Bitta 270 000. 200 bo'l.
bol qarzing qolmadi deb. Mashinani olib chiqayapman, yana qarz kelib turibdi, mana 500 yana qoldi, sizdan olyapman. Biraman, nimaga urmoqchi bo'lyapti? Kimdan so'raysiz? Kimdan? Biladanmi? Bular sizdan gapirishadimi bular? Bularga so'raysizmi? Bulardan gapirasizmi siz? Aka, bular bir tut qarz bo'lsin qaniki, qarz yo'q deb yozib beradi. Mashinam 2 kun olib chiqdim. Qarz yo'q deb aytgan edi, yana qarz kelyapti. Yo'q, sizga aytdim, olib chiqilmaydi aka, qarz bersa bo'lmasangiz. Mani bir o'zi bular qo'yormayapti. Hozir hujjati bilan birga tekshirdik. Jarima chiqdi, 500. Jarimangiz bor-ku, jarimangiz bor-ku. Jarima borligi bor, endi borligi chiqadi. Ko'radi endi. Yana hozir buni ko'rib beraman-ku. Ertaga yana jarima kelaveradi. Sizga aksiga, sizga yo'bar mashinani chiqqandan keyin jarima yo'q, yo'q deb yursa, sizga mashina qo'yaveradi. Bularda holat mana bunaqa, men tushundim. Bular jarimani to'lagan vaqtlarida hozirgi chiqqan jarimalarning muddati o'tmagan. Hozirgi kunda esa boy o'sha paytda to'langan jarimalari, muddat o'tgan jarimalarni to'laganlarda, muddat o'tmagan jarimani o'sha paytda 60 kunlik muhlatlari bor-da bularni. Mayli, hozir 60 kunlik muhlat ichida to'lanmagan jarimalarni bularga to'latmaganlar. Hozir endi oradan vaqt o'tgandan keyin buni muhlati o'tgan. Ushbu bularni jarimasi 60 kundan keyin o'tgandan keyin majburiy undiruvga qaratiladi. Ha, o'sha 60 kun o'tmagan uchun sizga yana to'lang deyishmagan o'sha paytda. Ha, bular o'sha payt to'lagin demaganligi uchun to'lamaganlar. Ammo ba'zida haydovchilarda savol tug'ilishi tabiiy. Nega avval to'lab qo'ygan jarimalarimizni yana to'lamagansiz deya bizni to'xtatishadi misolida. Bunga sabab esa qarzdorliklarni aniqlovchi tizim bazasi yangilanishi zarur ekan. Xizmat vazifasini olib borayotgan xodimlar bilan bo'layotgan ana shunday holatlarda jarimani to'laganlik haqida ma'lumotlarni ko'rsatgan yaxshiroq ko'rinadi go'yo. Avtobusda qarzdorligi bor ekan. Menda. Siz avtobusda. Ha, dakitda. Yoqilibdi. Ha? Yoqilibdi qarzdorligingiz. O'qing, yaxshi aytib oling. Mana litsenziyam bor, boshqa ham bor. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling, yaxshi aytib oling. Yo'q, hozir qanday gumon mana qarzdorligingiz bor deb. Qachon yopdingiz ofisni? Oxirgi marta tak. Ko'pam bo'lmadi, lekin bir 10 kuncha bo'ldi. Ha, o'shada bazon bo'lamadi. Ikkinchi ko'rsatdi. Bo'ldi, mendan boshqa muammo yo'q. Oq yo'l, yo'q, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu qoriyalik jarimasi. Salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Zohid otingiz? Ha? Zohid. Zohidjon, to'xtatishim sababli avtobuslarda qarzdorlik bor ekan. Qarzdorlik? To'lab boramiz aka, qarzdorlik. Avtobuslar ketib qoldi-yu. Mana keyin to'lab. Mashinam ustiga endi o'tib ketdi-yu. Formela o'kin charchamayapsizmi? Qaysi televizor? Yo'q bu. Assalomu alaykum. Mahallada. Yanıma pasportunuzu verin. Pasportum yok ki pravam var. Kan haydi hocam. Bu yolun izgi çıkıp gitip aldı. Haydi hocam. Bana ki. Bana ki canım. Acbur icra bir ostandık. Okey. İçkişli kadınları bile aldı. Koşma tadbırlarımız. O kardorlu yanılamadık ki. Baş neyse. İşte. Hazır bir taraf kış gereği. Tolu forsuz gereği. Okey. O yüzden maaşından carimaydan koşmuş. Bu ne iş bulu bu attı ki? 223.000, 245.000, 270.000. 3'te öz cariymeyiz, okey mi? Onun için tolu onu kadar... 500.000 iş oldu, tolu onu da bu arada. Kartına tolu olursa bu nedir? Olur, ben bu kar doğruyu böyle 2020'de... Yarım yıl ana kadar yoktu, üstokhanede oldu. Üstokhanede yarım yıl yoktu, benim yok çıktı, okey. Kar doğruyu üstokhanede yoktu, kar doğruyu. Biz dur, okey, kılmak mı? Biz kendime karar var mı? Tamamını verin. Yayını kararı vardı mı yüzge? Hayır, bargen var. Bargen bu sola koyuş gereği var. Lakin bulak. Siz yaz, teşattırayım şu an. Sizki yaraş bitti mi ona kayınlar? Hep sola. Ha, hani neler biz belki? Ben bu moşinanın üstüne götürdü ya 6 aydan beri. Şitraflarım bugün eke, hoş şitraflarını çıkarıp verişti. Şu şitraflarının toluğunu kıldık. Hemen itibarlı bir oluşu ve yol koydalar gibi amaklı şitraf bulamadı. Qoida buzarlik jarimalarini o'z vaqtida to'lashligini maslahat bergan bo'lardim. Mana qanaqa muammo bo'lmas. Rahmat. Hozir muddat to'xtatilgan avtoulovlarimizni eng katta jarimalari 1,350,000 doğru. Ikkita jarimasi bor ekan 1,350,000 so'm, ya'ni tezlik oshirgan. O'sha bo'yicha muddat o'tib ketganligi bo'yicha hozir jo'natdik.
bankka to'lab kelishga kirib ketdilar. Mana mana bu yerda oqlashetdi, to'xtating 01A 1605 KV-ni. To'rtta 5ta qarzdorlik bor ekan jami. Shulardan 4tasini muddati o'tgan ekan. Ya'ni 245 millikdan tortib 1122500 so'mlik 270 millik qarzdorliklari bor ekan. Bugungi kunda ko'proq tezlik oshirilgan nimalar ko'proq tushdi. Ichki ishlar xodimlari tomonidan jarima qarori chiqarilgandan keyin majburiy ijro byurosiga vaqt to'lamaganda 60 kunlik muddatdan keyin chiqariladi. Undan keyin majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan qarzdorlarga xabarnomalar yuboriladi. Ya'ni qarzdorlik summasini o'z vaqtida to'lab qo'yish bo'yicha. Agar ushbu summani o'z vaqtida to'lamasa, ularga nisbatan muayyan bir cheklovlar, ya'ni avtotransport vositalari, uy-joy, ko'chmas mol-mulklariga taqiq qo'yiladi. Bundan tashqari, vaqti to'lov qilinmaganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 118 prim moddalariga asosan eng kam oylik shartini 5 barobar miqdorida jismoniy shaxslarga nisbatan jarimalar qo'llaniladi. Shularni mana shunaqa oqibatlarga olib kelmaslik uchun, mana shunaqa holatga tushib qolmaslik uchun fuqarolarga tushuntirishlar berdik. Ertaga kelasizlar, mana bu o'zlari ham yo'lda harakatlanayotganda mana bunday holatlarga yana duch kelmaslik uchun o'z vaqtida to'lashsa maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Soliq bu davlat yoki mahalliy boshqaruv faoliyatini ta'minlash uchun davlat organlari tomonidan tashkilot va jismoniy shaxslardan yig'ib olinadigan to'lovga aytiladi. Davlat byudjeti daromadlar qismining asosiy manbayini ham soliqlar tashkil etadi. Qoida buzarliklar uchun to'lanadigan jarima to'lovlari ham shular jumlasidan. Bugun dasturimiz davomida aliment pullarini vaqtida to'lay olmayotgan otalar, binolardan to'g'ri foydalanmay soliqlarni to'lamayotgan tadbirkorlar, jarima to'lovlari muddati o'tib ketgan haydovchilar haqida so'z yuritdik. Ko'rsatuv so'ngida shuni aytishni xohlardikki, aliment, soliq va jarima to'lovlarini o'z vaqtida to'lash sizni ortiqcha ovoragarchiliklardan va muammolardan qutqaradi. Shu bilan birga o'z haq-huquq majburiyatlaringizni anglagan holda huquqiy demokratik jamiyatning faol ishtirokchisiga aylaning. Bu ham o'zingiz, ham jamiyat uchun foydali. O'zingizni asrang, dasturlarimizdan uzoqlashmang. Reyt vaqti davom etadi.